Gel. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qaroriga asosan joriy yilning 1-may sanasidan 30-iyunga qadar respublika bo'ylab qoradori 2022 profilaktik tezkor tadbirlarini o'tkazish belgilangan. Shu munosabat bilan viloyat Ichki ishlar boshqarmasida video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tuman Ichki ishlar bo'limi xodimlari ham ishtirok etishdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining 2021-yil 26-aprel kundagi tasdiqlagan narkotik moddalarning suiiste'moli va noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish bo'yicha 2021-2025-yillarga mo'ljallangan kompleks chora-tadbirlarning rejalarini ishlab chiqish yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2022-yil 5-aprel kundagi tegishli qarorlariga asosan qoradori 2022 profilaktika tezkor tadbirini samarali o'tkazish to'g'risidagi farmoniga asosan 2022-yil 1-may kunidan tadbirning 1-bosqichi boshlanishi munosabati bilan Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi binosida viloyat ichki ishlar boshqarma boshlig'ining 1-o'rinbosari raisligida video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, Afg'oniston davlati hozir kunda butun dunyoni xavotirga solib qo'yadi. 2025-yil 15-avgust kunidan Afg'oniston Islom amirligi hududi bilasizlar 652.864 km2 tashkil qilib aholisi 32.225.000. Dünya boyunca güvenlik vasıtalarını Afganistan 80%'ını yetiştirdi ve tayyorlaydı. Her yıl 100.000'ler gektar meydanlarında kullanımları yetiştirdi. 2018 yılında bu kursatmış rekord derecede. 328.000 gektarga güvenlik üzümlükler ekilgen, her yıl ortaça 10.000 tonlara güvenlik vasıtalarını başka devletlere yetiştirdi. Yig'ilishda vazirlik jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi xodimlari ishtirok etib, viloyat miqyosida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlarning chora-tadbirlari belgilab olindi.